Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sağ ol. Vatenge mukaddes vatan dese buladı mı? Yok ki ona ge mukaddes ona dese buladı mı dediler. Mukaddes degen mananı aslı biz bilvarışımız gerek onun için. Mukaddes degen Arap dili de mutahhar degen. Mübarek degen. Yani pokizelengen mübarek nersege mukaddes deyip işletilmez. Vatangi muqaddas desa bo'ladimi desa, muqaddas vatangi muqaddas desa bo'ladi. Hamma vatanni muqaddas bo'lavermaydi. Ba'zi vatanlar borki, masalan, insonlar uni meni vatanim deb faxrlansa ham, lekin aslida kufr vatani bo'ladi. Unaqa vatanlarni muqaddas deyilmaydi. Chunki bu kufrni pokiza deyishga kirib qoladi. Kufr diyoriga qarab muqaddas vatanim meni desa, bu kufrni pokiza deyotgan bo'lib qoladi. Muqaddas vatanlar bo'lsa, ana uni muqaddas deyiladi. Masalan, Alloh taolo Qur'onni o'zida Shom yerlarini, Baytul Maqdis yerlarini muqaddas yerlar deb nomlagan. Udkhulul ardal muqaddasa. Muqaddas yerga kiringlar deb Qur'onda zikr qilgan. Shom yerlari Baytul Maqdis yerlari. Baytul Maqdis degani ham ana shundan olingan aslida, muqaddas uy degani. Ya'ni pokiza, pokizalangan uy degani. Demak, mana bu shunaqangi pokiza joylarga, vatanlarga, pokiza yurtlarga muqaddas vatan deyiladi. Xuddi shunday pokiza shaxslarga ham muqaddas inson desa bo'laveradi. Onaga ham masalan haqiqatda bir pokiza iymonlik shunaqangi ayol bo'lsa muqaddas ona deyilaveradi. Masalan, Alloh taolo Jabroil farishta haqida ham nazala bihi ruhul qudus degan. Muqaddas ruh, ya'ni Jabroil buni sizni qalbingizga olib tushgan degan. Qur'onni ya'ni. Demak, mana muqaddas bo'lgan insonlarga shu sifat topilsa aytilinadi. Bo'lmasam bu haddan oshish deyiladi. Hattoki bir shaxsda haqiqatda shunaqangi pokizalik bo'lsa ham, uni haddidan oshirish darajasida bu gapni gapirishlik uni bir taltaytirishga olib keladi. Mana bu yaxshi emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hatto aytganlarki, "La tutruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam. Innama ana abdun va rasul." Meni nihoyatda haddimdan oshirib yubormanglar deganlar. Juda haligi buyuklab xuddiki nasroniylar Isoni buyuklab iloh darajasiga chiqarib yuborgandaqa qilmanglar. Men bir bandaman, payg'ambarman deganlar. Demak, bir haqiqatda shu sifatga loyiq insonni ham muqaddas deyishimiz uchun sal insof bilan haddan oshib juda mubolag'a darajasida qilmasdan aytish kerak. Vallohu alam.